Begonalarga havas qilish yaxshi. Ammo o'z hayotini o'zi qurish afzalroq. Bugungi kunga ishonch, kelajakka umid bilan qadam tashlash mas'uliyat talab etadi. Mas'uliyat esa saylovdan boshlanadi. Siyosatga aralashma. Buni har yerda eshitdik. Taqiqlarga chek qo'yadigan muhim kunlarda yashayapmiz. Biz siyosiy faol avlodmiz. O'z irodamizni namoyon qilish vaqti keldi. Har bir saylovchi bir ovozga ega. O'z saylov huquqingizdan foydalaning. Bir butunmiz. Katta kuchmiz. Biz 36 millionmiz. Bu vatan barchamizniki. Xalq o'z yetakchisini o'zi saylaydi. Biz taraqqiyot istaymiz. Biz faollik istaymiz. Biz farovon kunlar istaymiz. Sizchi? 9-iyul. Bu bizning kunimiz. Uchastkaga boring. Ovoz bering. Kelajagingizga befarq bo'lmang.